Vatanparvar tashkilotining barcha o'quv muassasalarida haydovchilikning B toifasi uchun o'qish 2,5 oy etib belgilandi. Uzoq kutilgan yangilik haydovchilikning A va B toifalari uchun nazariyani mustaqil o'zlashtirishingiz mumkin. Nima uchun avtomaktabga borishimiz kerak unda? 1-fevraldan kiritilgan yangi tartib bilan tanishtirib o'taman. Vazirlar Mahkamasining 676-sonli qaroriga ko'ra, Vatanparvar tashkilotining barcha o'quv muassasalarida haydovchilikning B toifasi uchun o'qish 2,5 oy etib belgilandi. Vatanparvar tashkilotida eng katta afzallik bu kompleks o'qitish dasturi. Kompleks o'qitish dasturi nazariya va amaliyotni ajratmasdan bir butun qilib o'rgatish. Bunda siz o'rgangan bilimlaringizni o'sha kuniyoq rulda sinab ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. 2,5 oy mobaynida siz nafaqat test ishlash, nazariy bilimlar, balki amaliyotda ham o'zingizni sinaysiz va avtomobilni his qilasiz. Amaliyot bir o'quvchiga bitta avtotransport vositasiga 8 nafar o'quvchi 2,5 oy mobaynida biriktiriladi. Bu esa amaliyotning sifatini bizga keskin ko'tarib beradi. Xulosa qilsak, kompleks o'qitish dasturi sizni imtihonga va yo'llarda kelib chiqadigan har xil vaziyatlarga har tomonlama tayyorlaydi. Ushbu yangilikni yaqinlarimizga yuborib qo'yamiz va o'quv guruhlariga qabul davom etmoqda, shoshilamiz.